Assalomu alaykum, parranda ishqibozlari. Jasur fermer o'z kanaliga xush kelibsizlar, do'stlar. Mana bizda faqat российский zotli tovuqlar sotuvga chiqdi, do'stlar. Hammasi tuxumga kiradigan variantlaridan. Кучинский юбилейный, mana ko'pchilik so'ragandi. Mana Adler Серебро desalar, Adler Серебро, mana Uxayli, ko'p dardga davo, ko'k tuxum tug'adigan tovuqlarni ham tayyor tuxumga kirgan variantlaridan bor, do'stlar. Hozir yana boshqa uyasi ham bor, ko'rsataman uni ham. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Mana Кучинский ni, mana tayyor yangi tuxumga kirgan variantlari. Mana bu Barnaveldir Золотой deydi. Bu ham Indoneziyan tovuq, do'stlar. Mana zot qilaman shunaqangi породали tovuqlar deganlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib ko'ramiz, do'stlar. Mana Viandot Cerebro, o'zi ikki dona ekan bu. Mana Jersey, uni seriyalarimiz американский. Do'stlar, videoni oxirigacha ko'ramiz. Hozir yana ham qiziqlari bor. Mana da do'stlar, o'sha ko'p dardga tovug'imiz Ohayili. Xitoyda o'sha mashhur tovug'i. Buni internetga yozsalar ham o'zi chiqarib beradi. Hop, buni ko'proq o'sha sahri bor aka-ukalarimiz ko'proq olishadiki, sahrga foydasi bor, keyin immunitetni kuchaytiradi. Yosh bolaga, misol, homilador ayollarga ham juda ham foydali buni tuxumi, do'stlar. Hozir tuxumlarni ham ko'rishga harakat qilamiz, tuxum bo'lsa. Mana tovuqlar tuxumda yotibdi, do'stlar. Xudo xohlasa. Unisi kurkam bo'lib qolibdi. Mana do'stlar. Mana tuxum mana shunaqangi siniy bo'ladi. Mana bu yerda. Mana do'stlar, tuxumlarni ko'ringlar. Mana shu tovuqlar, do'stlar. Aloqaga chiqaveramiz, do'stlar. Hozir bizda yana jo'jalari ham bor, do'stlar. Videoni o'tkazmasdan bittadan like bosib turamiz.